27. Va kelishtirib ayting, olaman. Qarang. Motoringiz yaxshi ekan. Sonisdan bular. Kimni nomi mashina? Mashina egasi boshqa. Men beraman. Yana keyin bera oladimi? Beradi, ha? Agar tonishi chiqsa, yo'q demang. Ha. Ha, yo'q demasa yaxshi ekan. Qarang, man Nexia olsam 500 ming so'm qo'yib sotaman. Kechagi Nexia 1 million qo'yib sotganim, xuddi siznikida teshik antifriz edi. Uniki, ya'ni radiator, uniki bag'ridan teshilgan edi. Ega antifriz solib kelgan, antifriz ko'tara olmaydi, suvga yurgan. Uni bilasizlar, ko'rib chiqish kerak. Eski mashina mingan odam biladi. Men ham eski mashina ko'p minganman-da. Suvni to'kib tashlab antifriz solib keldi degan, antifriz yuribdi degan emas. U 3 kun, 2 kunga bildiradi. Hozir mana bunga antifriz solib bo'lmaydi aka. Solib bo'lmaydi. Antifriz solsa urib yuboradi. Kechagi o'sha li qilingan 9 ga antifriz solib aka kelgan, antifriz dedi, lekin antifriz 3 ta 4 ta joydan qo'yilgan, radiator ikkita teshigi bor edi. 320 ming so'mga olib, radiator olib, sel ustida pul berib 500 ming so'm xarajat bo'libdi. Kecha o'sha 500 ming xarajat bo'lganini aytdim. Hamma antifriz narxini yozib qo'ygan. 45 ming so'm antifriz, 50 ming so'm antifriz. Ha, kommentda shunday yozishgan. Lekin bilish kerak, antifriz radiatormi? Endi men ham bandamanda go'yo tilimdan adashib gapirib yuboraman. Antifriz deb gapirman. Radiator sel almashgan edi. Almashtirman, radiator qo'yish kerak. Qarang, qo'lni bering. Aka, bo'ladigan bo'lsa naqd 15 million beraman. Moshinangiz ustiga 500 ming so'm qo'yib sotaman. Orqalari qanday ekan, Ismoil aka shuni? Bitta orqasini ochib ko'ring. 20 santimetr joy o'tsangiz zo'r bo'ladi. Ko'charing yaxshi. Endi undan краска so'ramaymiz aka. Endi polni asijitga o'tadi, xohlayapsizmi? Chunki shuncha yildan beri yurishini o'zi bo'lmaydi buni. Bu sizdanmi yo? Yo'q, yo'q. Xaridormisiz? Ha, o'laman, o'laman. Xasta qani, xastani ko'tarib bir uring. Ber 15 ga deng. Ber 15 ga. Mana, bu o'g'li aka. Klient oldimizda. Bola qo'yapman. Mana. Краска deyapti. Endi краска bu краска xohlaymizmi yo'qmi bo'ladi. Yoshi kattada buni ham. Bilyapman. Endi bunga ham necha yillik mashin. Bulardan краска so'ralmaydi. Bulardan bir motorni ko'riladi. Arozi, коробка si qanday aka? Yaxshi kirib chiqadi. Коробка si yaxshi. Коробка bunday. Xafa bo'lmang, bu yoqqa kirgan mashinada kuchim yetgancha savdo qilib ko'raman. Shunday, ha, men sizdan Kuchim yetmagani ham endi uzrli. Odamlar aytaman, kimdir olsa oladi aka. Lekin hozir hech bo'lmasa siz borki, aka menga puli kerak emas shu mashinada. Necha pul olsam shunday kim olsa olsin. Bir so'm pul qo'ymayman. Hatto bir siz 20 million deb turing. Instagramni ko'rayotgan bo'lsangiz, qanday mashinalarni berayotganimizni ko'rib turibsiz. Hozir 25 millionga man Nexia 2008, 2009, 2010 larni beraveraman aka. Bir 20 million deyman, bir aytib ko'ray. Kimgadir ma'qul kelsa olsin aka, ishingiz hal bo'lsin. To'g'risida man 20 million ochiq katta, man 20 million pul sanolmayman bu mashinaga. Bir odamlar aytib ko'raman man. Do'stona guringimda bir o'zizga mani bir do'st deb bilingda, mayli Akmal aka so'ragan kim 20 millionga ola oladi deng. Man bir so'rab ko'raman xalqdan. Ochiq katta. Lekin undan ag'a Instagram ko'raman, siz tanidim degan gapingizga aytyapman. 25 millionlar man boshqacha Nexialarni beraman. Kimdir olsa aka, ishingiz hal bo'lsin. Menga pulingiz kerak emas. Olgandan ham sotgandan ham pul olmayman. Ochiq katta. Gap. 20 ta aytib ko'raylik, yaxshi narx bo'lgan bular. Necha pul ko'nglingiz oxiri? 25 ga endi qiyin aka. Ya mayli, mayli. Xafa bo'libman aka. Hammamiz o'zbek aka. Meni Yaxshi narx bo'ldi aka. Bir aylanib emas. Mana shu Nexia birmi? Aka mana chiqib ketyaptiki 17,5 million mana shu mashina kecha sotilgan. Hozir haydab chiqib ketyapti. 5 5 9. Shuni ochib qarasanglar, radiatorlar yangi, yangi radiator qo'yilgan. Shu 500 ming xarajat qildim dedim kecha, hamma antifriz narxini aytgan. Shunga yangi radiator qo'yib, antifrizlar trubkalar almashgan hammasi. 18 millionga ketdi. 17,5. Aytaylik aka bir 20 deb. Ochiqcha yuring. Xo'p, akalar ko'ringlar 25 million bo'lsa beraman debdilar aka. Men 20 milliongacha aytaman dedim, yo'q dedilar. 25 ekan. Endi buni краска si polni hisobga o'tadi, xohlaymizmi yo'qmi? Lekin oldilari yaxshi, orqasi ham yaxshi ekan. Sonisi bilan motorni ishlashi ham yaxshi. To'ylar kimgadir muhim bo'lsa, menga puli kerak emas, kim olsa ham. 99-yil, ha. Eskiroq. Aka, bir 5-4 minut turib turing, kimgadir.